Hurmatli kompyuter o'rganuvchilari, demak, Excel dasturini o'rganishda davom etamiz. Oldingi darsda sizlar bilan if funksiyasini, ya'ni else funksiyasini ko'rib chiqqan edik. Bu funksiyada demak, bitta shartni tekshirardi va o'sha shartni tekshirgandan keyin agar u rost bo'lsa, bitta natija, yolg'on bo'lsa, ikkinchi natija tekshirardi. Biz mana bu yerda esa bu funksiyani sal murakkabroq qilib ishlatganmiz, ya'ni bittamas bir nechta mantiqiy ifodani tekshirdi, ya'ni mana bu bo'yicha. Endi bugun sizlar bilan o'rganamiz. Buni ko'rish uchun oldingi darslar orqali bo'ladi. Bugun sizlar bilan end funksiyasini o'rganamiz. End, ya'ni bu va degani, ruschasiga i bo'ladi. Demak, bunda qanaqa mana shunaqa mana berilgan shart mana shunaqa. Bir do'konda, demak, chegirma olish uchun mijozga kamida $200 200 ming so'mlik qarz qilishlar va do'kon kartasiga ega bo'lishlari kerak. Yo'q, 200 ming so'm olish kerak va diskon kartasi bo'lish kerak. Shunaqa holatda, demak, chegirma olish emasligi natijasini berga chiqaramiz. Shunaqa formula yaratishimiz kerak. Demak, men jadval buzib oldim, avvaldan ma'lumotlarni kiritib oldim. Endi formula joyini sizlar bilan qilamiz. Xo'p, teng bilan boshlaymiz. Har doimgidek ruschaga qo'yib olaman va i funksiyasini ochaman. I funksiyasini chaqiraman. I degani va degani, end degani. Bu yerda ikkita ifodani tekshiradi. Ikkalasi ham to'g'ri bo'lsa, istina, ya'ni haqiqat turib qaytaradi. Agar qaysi bir shartni bajarmagan bo'lsa, to'g'ri bo'lmasa, demak, lo'sh, ya'ni yolg'on qaytaradi. Demak, birinchi mantiqiy ifoda B2 yacheykada, ya'ni diskon kartasi bormi degan joyda natija ha bo'lishi kerak. Shuning uchun B2 yacheykani tanlaymiz, teng qo'yamiz va boshqa nuqtaga ha. Demak, bu yerdagi qiymat ha matniga to'g'ri kelish kerak bo'ladi. Ikkinchi qiymati, mana bu xarid summasi katta yoki teng bo'lishi kerak. Qanchaga? 100 ming so'm. 100 va 200 ming so'mga teng yoki undan katta bo'lishi kerak. Shunaqa holatda bizning jadvalimiz istina degan narsa qaytarish kerak. Hozir esa lo'sh, ya'ni yolg'on deyapti. Chegirma oladimi? Yo'q, olmaydi. Bu degan lo'sh degani olmaydi degani. Va buni pastga tortamiz, hammasiga shu formulani ishlatamiz va tekshiramiz mana. Demak, birinchi mijoz Anvar degan mijoz, diskont kartasi bor ekan, lekin xarid summasi kam bo'lganligi uchun, demak, chegirma olmaydi. Bu yerda aytilgan diskont kartasi bo'lishligi kerak hamda 100 ming so'mdan ortiq xarid qilish kerak deyilgan. Oybek degan mijozimiz, demak, diskont kartasi bor ekan va xarid summasi 130 ming ekan. Ikkala shartdan bajarilganligi uchun bu, demak, chegirma olarkan. Keyingi mijozimiz Davron degan mijoz, demak, diskont kartasi yo'q, xarid 350 ming. Bu yerda lo'sh, chunki bittasi yolg'on. Bunisi degan mijozimiz, demak, diskont kartasi bor, xaridi 200 mingdan yuqori, bu yerda istina, chegirma oladi. Maftun degan mijoz, diskont kartasi yo'q, xaridi 130 ming, ikkalasi ham yolg'on bo'lgani lo'sh. Odilbek degan mijozimiz, diskont kartasi yo'q, xaridi 300 ming lo'sh. Doston degan mijozimiz, diskont kartasi bor, lekin xarid summasi 100 ming bo'lmaganligi uchun bu ham lo'sh. Demak, bizning holat hozir ikkala shartni ham bajarilgan Oybekda, demak, diskont kartasi bor, 200 mingdan oshiq xarid qilgan va Munisa diskont kartasi bor, 200 mingdan oshiq xarid qilgan va ikkalasi Munisa bilan Oybek degan mijozimiz chegirma oladi. Bu, demak, end funksiyasi edi. E'tibor bergan bo'lsanglar, ikkala shartni ham to'liq bajargan bo'lishi kerak. Xo'p, keyingi funksiyamiz or. Or funksiyasida ikkita shart bo'ladi va ikkita shartdan biri bajarilgan bo'lsa, ikkalasidan biri bajarilgan bo'lsa, bu, demak, true qaytaradi, ya'ni haqiqat qaytaradi. Teng turib boshlaymiz. Teng deymizda, bu or degani ruschasiga ili bo'ladi.
yillik funksiyasini tanlab, birinchi mantiqli qiymat, demak, asoslik kartasi bormi degan narsaga bu yerda ha bo'lish kerak. Ha. Ikkinchi mantiqli ifoda esa to'lov miqdori, qanday to'lov miqdori katta yoki teng, demak, 50 ming so'm bo'lishi kerak. Shunda bu yerda ha yo'q yo'q. Bu vazifan berilishini tushuntirib o'taman. Birinchi, sport zaliga kirishlik uchun a'zolik kartasi yoki bo'lmasa bir martalik tashrif uchun to'lov summasi bo'lishi kerak. Agar mijoz a'zolik kartasi bo'lsa yoki bo'lmasa 50 ming to'lagan bo'lsa, zalga kiradi. Bo'lmasa kirmaydi. Demak, yo a'zolik kartasi bo'lishi kerak yoki bo'lmasa to'lovi 50 mingdan oshiq bo'lishi kerak. Shundagina zalga kirishga ruxsat beramiz. Aks holatda zalga kirishga ruxsat bermaydi. Demak, hozir bizning holatda bu birinchi mijozimiz a'zolik kartasi yo'q, lekin 50 ming to'lov qilganligi uchun kiradi. Qolganiga shu formulani ishlatamiz. Mana va qaraymiz, ikkinchi mijozimiz Umid a'zolik kartasi bor, kiradi. Bittasi to'g'ri bo'lsa bo'ldi. To'lov qilmagan, to'lov qilmasa ham a'zolik kartasi bor uchun kiradi. Shaxsiy a'zolik kartasi yo'q, to'lov qilmagan uchun kirmaydi. Qarasa ham to'g'ri. Kamol a'zolik kartasi bor, to'lov qilmagan kiradi zalga. Laylo a'zolik kartasi bor, to'lov qilmagan kiradi. Mirzo a'zolik kartasi yo'q, lekin 50 ming oshib to'lov qilgan uchun kiradi zalga. Shirin, demak, a'zolik kartasi bo'lmasa ham 120 ming to'lov qilganligi uchun 50 ming oshiqligi uchun kiradi. Farruh degan mijozimiz a'zolik kartasi yo'q va to'lov miqdori ham 30 ming, klassik maqom kirmaydi. Gulnora degan mijozimiz a'zolik kartasi bor, to'lov qilmagan bo'lsa ham zalga kiradi. Shunday qilib, bu or yoki bo'lmasa ruschada ili funksiyasi edi. Bunda yana bir marta qaytaraman, ikkala shart ham, ikkala shartdan hech bo'lmasa bittasi bajarilgan bo'lsa, bu demak true, ya'ni istina qaytaradi va shart bajarilgan hisoblanadi. Buni ham o'zidan xuddi shuni bajarib ko'ring, yana boshqa misollar bilan ko'ring. E'tibor uchun rahmat. Keyingi darsda mix, ya'ni bular if and orlarni aralash qilib ishlatishni o'rganamiz. Xayr, salomat bo'ling.